Assalomu alaykum, kanalimga xush kelibsiz. Bugun o'zbekcha pahlava tayyorlaymiz. Buning uchun bizga ekrandagi mahsulotlar kerak bo'ladi. Hamma o'zini oila a'zolariga qarab ko'proq yoki kamroq qilib ishlatishi mumkin. Birinchi bo'lib ikkita tuxumni oqini sarig'idan ajratamiz. Mana men ajratib oldim. Endi esa unga 150 gram shakar solib oldim. Yaxshilab mikserlab olamiz. Endi esa 150 gram qattiq qo'shamiz. Qattiqqa 1 choy qoshiq chayni soda ham solganman. 150 gram margarin qo'shib barcha mahsulotlarni yaxshilab aralashtiramiz. Endi unni elab solamiz. Unni oz-ozdan solish kerak. Qo'lga yopishmaydigan xamir bo'lguncha solaveramiz. Men taxminan 350-400 gram un ishlatdim. Qo'lda qorib oldim. Mana tayyor, strechga o'rab 15 daqiqaga muzxonaga qo'yib qo'yamiz. Endi esa beze tayyorlaymiz. 2 ta tuxum oqidan. Yaxshilab mikserlab olamiz. Qattiq holatga kelguncha. Keyin shakar qo'shamiz. Shakarni 2ga bo'lib soldim. Orada vanilin ham solgandim, lekin videoga olmabman. Mana tayyor. Bir chetga olib qo'yamiz. Unda esa xamirimizni 3 bo'lakka bo'lib olamiz va yoyib olamiz. Mana yoyib oldim va leska qo'ydim. Endi esa bezimizni surib chiqamiz. Ustidan yong'oq va mayizlarimizni sepib olamiz. Ikkinchi xamirimizni ham xuddi shu shaklda terib olamiz. Bezi ustidan mayiz va yong'oq. Mana terib oldim. Uchinchi qavatiga esa bitta tuxum sarig'ini surib olamiz. Ammo xohishiga ko'ra bezatishi mumkin. Men bodom bilan bezatdim. 35-40 daqiqada pishirib olamiz. Hamma o'zini duxovkasiga qarab pishiraveradi. Ustiga sirop quyib olganman. Mana tayyor.